Pi o'zi nima? U qanday ishlatiladi? degan savollarga hozir javob olamiz. Pi'ni topish uchun uzunlikni diametrga bo'lamiz va pi'ning davriy ko'rinishi kelib chiqadi. Pi davriy son bo'lgani uchun uni qiymatini xalqaro birliklar sistemasida 3,14 deb olingan. Pi'ni birinchi bo'lib 1706-yilda kashf qilingan. Qiymatini 3, 3,13 va 3,14 davriy sonda ifodalangan. Pi orqali aylanan perimetr yuzasini topish mumkin. Hozir mana ularni ko'rsataman. Aylananing perimetrini topish uchun diametrni pi ga ko'paytirish kerak. Aylananing yuzasini topish uchun pi'ni radiusning kvadratiga ko'paytirish kerak.